Ishonasizlar, Covid bo'ldi hammamizda 20-yili. Coviddan keyin o'zimga olmay yurdim, lekin ozgina vaqt o'tgandan keyin belim og'riy boshladi. Oyog'imga berdi. Ahamiyat, lekin judayam ko'p joylarga borib, лечение oldim. Ishonasizlar, millionlab xarajat qilib foyda topolmadim. Shunchalik ana dard bo'ladi bo'lganidan, o'zimda qiynalganimdan yuzlarimda da shu narsa ko'rindida, qarimsuvli holat kelib boshladi. Dori ko'p ichdim, antibiotik judayam. U doktorga boraman, bu doktorga boraman, organizmim qusib yubordi. Shunchalik bo'lgandan hamma yog'imga narsa toshib ketdi. Keyin chaqirdilar: "Ustoz, keling, mana shu balzamlarni ichib ko'ring, sizga albatta yordam beradi." Tavakkaliga olib ichdim. Birinchi komplektni, o'zimizni beshtalikni olib ichganimdan keyin "Immunoluks qo'shing, immunitetingiz tushib ketgan", dedilar. 2 oy immunitet, ikki marta immunoluks qo'shib ichdim. Uchinchi martasiga Pavlo Sprey ichdim. Ishonasizmi, Pavlo Sprey asosan позвоночный грыжа larga judayam yaxshi, suyak bilan yaxshi ishlar ekan. To'g'ri, birinchi ichgan kunlarim hamma yog'im qirsillatib og'ritib yubordi. Сразу ustozimga telefon qilib, shu "Hech xavotir olmang, ozgina dam oling, hammasi yaxshi bo'ladi", o'tib ketdi. Rangi shunaqa chiroyli bo'ldi. Tarkibida ubixinon bor, hozir Feruza gapirib bergandirlar. Kuchli yoshartiruvchi, jigar faoliyatini, qonni tozalaydida. Ana shu kuchli воспалительный процесс larni chiqargandan keyin odam yangitdan yosharib, chiroyli bo'lib, mana shu грыжа mni qancha doktor davolamagan edi, davolamagan edi. Shu yerda shifo topib, mana yuribman, Xudoga shukur, alhamdulillah. Oyoq og'riqlarim ham qolib, mazza qilib yuribman. Man bemalol hozir hamma o'zimni tengqurlarimga ayta olamanki, mahsulotni iste'mol qiling, bundan shifo topasiz. Buni побочный действия si yo'q, faqat foyda, foyda, foyda. O'zingizdan ayamang, chunki hayot, umr bizga judayam qisqa berilgan. Iste'mol qiling, uzoq umr ko'ring, mazza qilib yosharib yuring, bolalaringiz rohatini ko'ring.